Hem Morali Cevapak Asamboyoğlu 1998 yılda Yangi Qo'rg'on tumani Olmazor mahalla qurilayotganda tug'ilganman. Hozirda chegara hududidagi fermer xo'jaligida ishlayman. Shu yilning 9-avgust kuni chegara hududidagi fermer xo'jaligi yerida ishlayotgan vaqtimda chegara xizmatini o'tayotgan vaqtida men chegarasi xizmat holatiga qarshilik qildim va uni iti bilan o'zimni kuchimni urushtirdim. Buyruqlariga bo'ysunmadim va o'sha holatni videoga oldim. Bu videoni mamlakat guruhpasiga tashladim. Va hozirda tushunib yetdimki, juda katta ayb ish qildim. Shu ishimdan mingdan-ming pushaymonman. Iloji bo'lsa meni kechiringlar. Bundan boshqa qaytarilmaydi. İltimos qilaman, kechiringlar meni.